Ma'lumki, pora olgan ham bergan ham birdek jazoga tortilishi qonunchiligimizda belgilab qo'yilgan. Biroq odamlar orasida bu kabi jinoyatlar tez-tez uchrab turibdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilayotgan profilaktik chora-tadbirlar davomida Namangan viloyat Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bo'linmalari, saf bo'linmalari yo'l patrul xizmati batalyoni 2-safarbar guruhi, yo'l patrul xizmati inspektori, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, Kosonsoy tumani markazida xizmat olib borayotgan vaqtida tumanda yashovchi fuqaro va 2106 rusumli avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqarib yurganligini aniqlab, unga nisbatan ma'muriy hujjatlar rasmiylashtirib, avtomashinasini jarima maydoniga vaqtincha saqlash uchun olib kirib qo'yganligini. Hozirda ushbu shaxs avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish hamda qonuniy chora ko'rmaslik evaziga 500 ming so'm pullarni pora tariqasida inspektorga taklif qilayotganligini bayon etib, holatga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Bildirgiga asosan shu kuni xodimlar tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida haydovchining tog'asi viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi binosi yaqinida inspektorga 500 ming so'm pullarni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Kosonsoy tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bo'linmalari, saf bo'linmalari yo'l patrul xizmati batalyoni inspektori, ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi nomiga bildirgi bilan murojaat qiladi. Unda shu kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 3-tumanlararo yo'l harakati xavfsizligi bo'linma rahbariyati tomonidan tasdiqlangan xizmat joylashuvi dislokatsiyasiga asosan Mingbuloq tumanida xizmat olib borayotgan vaqtida qora rangli Cobalt rusumli avtomashinani to'xtatib tekshirgan. Aniqlanishicha, haydovchi transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarib yurgan. Shundan so'ng, unga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, mashina jarima maydoniga vaqtincha saqlash uchun qo'ygan. Haydovchi avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish hamda unga qonuniy chora ko'rmaslik evaziga 100 AQSh dollarini pora tariqasida taklif qilayotganini bayon qilib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishlikni so'ragan. Inspektorning bildirgisiga asosan, shu kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida haydovchining tanishi inspektorga 100 dollarni pora tariqasida bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Mingbuloq tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda.